Bir, ikki, uch. Beshinchi qismini ham boshlab yubordik. Qilingan стяжка, ozgina burchakdagi sokol kafellarni tozalashimiz kerak. Ozgina мусор ini olib, sipir-sidir qilib olmasak bo'lmaydi, chunki oyoq osti juda ham yomon bo'lib ketdi. Qarashki, qizim ham kelib turdi, uni buni ushlashib turdi. Reykani olib kirib, o'lchadim, orada ushlashib turishga odam kerak edi. O'sha desam shart ushlab turdi, taqillatib aralab tashladi. U aralangandan keyin o'lchamlarni olib, hammasini bitta-bitta teshib chiqish kerak bo'ldi. Kech bo'lib qoldi, vuf vuf etib bu yoqqa bu yoqqa o'tib ketdi, ko'rgan bo'lsangiz. Undan keyin yana kelib ishni boshladim. Birinchi bo'lib devorga qotirib olishga qaror qildim. Bu devorni ham oddiy саморез ushlamaydi, дубль гвоздь degan саморез bor. O'shanda amallab qoqib, bir yog'ini ushlab, otini nima derdi, shayton dermidi, xullas shunga qo'yib, tekislikni olib, дубль гвоздь ni hammasini саморез ni teshib, ketidan саморез qoqib, 3 qavatli, 4 qavatli stellaj qilishni davom etyapman. Ko'rganingizdek, bugungiga juda ham kech bo'lib ketgani uchun amallab bir chekkasidan qoqib, to'rga-to'g'ri qilib to'xtatdim. Bu ishga baho qo'yib ketish esinglardan chiqmasin. Hali 100% bitmadi, lekin kuzatib tursanglar, Xudo xohlasa 100% bitkazib, chiroyli ishni ko'rsatamiz. Usta ishlatganimni mana shunaqa qiluvdi. Ko'tararmikan?